Mani ismim Vahobova Xolida, 48 yoshdaman. Bu sohaga, gul biznesiga kirib kelganim 23 yoshimda boshlaganman. Bu sohaga kirib kelganimni sababi bizada oilaviy, bizada otamni kasblari gulchi bo'lgan, gul yetishtirib, u paytlarda O'zbekistonda chiroyli gullarni yetishtirib, Rossiya davlatlariga eksport qilingan. Rossiya davlatlariga olib borib, har xil gullarni sotilgan. Mani adam shunaqa ish bilan shug'ullanganlar. O'shalarni ko'rib, gullarning ichida uyda har xil sort, har xil davlatlarning gullarini O'zbekistonda yetishtirilardi. O'shalarni ko'rib, gul ichida gulga mehrim boshqacha bo'lib katta bo'lganmiz. 23 yoshda birinchi boshlagan kunim esloliyman, 8-mart kuni adamlarga yordam berish uchun borib, o'sha yerda yordam berayotganimda sekin chiroyli gullarni ko'rib maza qilganman. Shunaqa ham yana ham menga mehrim уже boshqacha bo'lib ketgan. Maza qilganman odamlarni ko'zidagi quvonchini ko'rib, gulayotgan ayollarni xursandchiligini ko'rib, ulardan ham ko'p men maza qilib xursand bo'lganman. O'shandan keyin o'zimga o'zim so'z berganman, shu ishni otamni kasbini davom ettiraman, shu ishni davom ettirib kuchaytirishga harakat qilganman. Assalomu alaykum hammaga, ismim Otabek. Bugun biza, значит, Flowers Uz C1 da joylashgan gul do'kondamiz. Bu do'kon, значит, 10 yildan beri faoliyat olib boradi. Insonlar uchun, klientlarimiz uchun tayyor buketlar va donali gullarimizni taklif qilamiz. Bizada ценовой narx bo'yicha diapazon примерно 300 ming so'mdan va u yog'i ketaveradi. Hozirgi kunlarda eng trend bo'lgan gullardan piyollar, gortenziyalar, lolalar va пионовидный rozalarni do'konimizdan kelib topishingiz mumkin bo'ladi. Do'konimiz onlayn va offlayn tarzda ishlaydi. To'lov turlari naqd, перевод yoki terminal bilan to'lasanglar bo'ladi. Доставка xizmati ham bor. Do'konimizda ikkita xonadan iborat. Значит, bu ko'rib turgan joylar основной klientlar uchun tayyor gullar va штучный hamda xonaki gullar joylashgan. Ikkinchi xonamizda bu основной sizlarni sovg'alarni, подарка larni, значит, dekoratsiya qilish uchun, buketlar tanlagan gullardan buketlar yasab berish uchun ish jarayoni ketadigan xona. Shu hozircha shu. Sizlar bilan Hasanov Otabek tanishtirdim. Hammaga rahmat. Birinchi sotgan gulim o'sha bayram kuni Gollandiyadan yetishtirib kelingan sariq lola gulidan buket qilib, chiroyli qilib yasab berganman. O'zimga shunaqa yoqqan, o'zim maza qilganman. Birinchi sotgan buketim, gulim o'sha sariq lola bo'lgan. Voy, gullarni kimgadir oddiy o'simlik tuyulsa, lekin bizaga, gulchilarga boshqacha. Bu gullar juda ham chiroyli. Biza gulni ko'rganda живой narsa, u nafas oladi, uni biza his qilamiz. Shu gulni ko'rganda bunga suv kerakmi yoki salqin havo yetishmayaptimi, shamol ko'proqmi, suvda suv to'liq ichgan ichmaganini shundoq his qilamiz. Gulni suvga soldingiz, kesdingiz, u gul suv ichgandan keyin o'zgarishini biza his qila olamiz. Atrofda uni hamma ham his qila olmaydi. Gul sohasida shunaqa narsada, bular xuddi bola boqqandek уход ni zo'r qilsangiz, juda ham chiroyli bo'lib, sizni ko'zingizni quvnatib ochilishi boshlaydi, hid berishi boshlaydi, atrofga go'zallik tarqatadi. Uni ko'rib biz mazza qilamiz. Xo'p, gullarni har bitta gulni o'ziga yarasha xarakteri bor. Misol uchun, atirgullarimiz qancha uzun bo'lsa, shuncha uzunroq suvga saqlasangiz, chuqurroq vazada bo'lsa, atirgul butun tanasi bilan suv ichadi. Uzunroq vazada, chuqurroq vazaga qo'yadigan bo'lsangiz, gulimiz ko'proq turadi и umri uzayadi и hamma yaproqlari chiroyli bo'lib ochiladi. Bir xil gullarimiz bor, juda kam suvda saqlasangiz, ularni umri uzayadi, ochilishi ham sekinlashib ko'proq turadi. Gullarning ichida eng sal qaysarrog'i pion guli bo'ladi. Uni to'g'ri kesish kerak, to'g'ri joyda saqlash kerak. O'shani to'g'ri уход ini qiladigan bo'lsangiz, bu gullarimiz, pion gullarimiz chiroyli, judayam chiroyli, hamma yaproqlari ochiladi и judayam shirin hid taratadi. Bunaqa voqealar bizada bo'lib turadi. Ish bo'lgandan keyin hamma yoqda bo'ladi. Tushunmovchiliklar, bittasini aytib beraman sizga. Bir kun, bayram kuni, o'sha ayollar, xotin qizlar 8-mart bayrami kuni, klientimiz gul zakaz qilganlar и доставка qilish kerak bo'lgan soat 12ga. 12dan уже 15 minut o'tdi, доставка hali yetib bormagan. Bu tabiiyki, bayram kuni oddiy kunga qaraganda juda ko'p miqdorda zakaz ko'p bo'ladi. Bu yerga kelib oluvchi klientlar ham bo'ladi и onlayn zakaz ham ko'p bo'ladi. Keyin klientimiz telefon qilib, to'polon qilyaptilar, mani zakaz qilgan gulim hali yetib kelmadi. 12ga zakaz qilganman, ana уже 10 minut o'tdi, hali yetib kelmadi. Man уже kelyapman deb to'polon qilyaptilar. Endi telefonda shunaqa baqirib, sizlar aldagansizlar, pulimni olgansizlar, joyinglar qayerda, hozir boraman, u yoq bu yoq, endi shunaqa xafagarchilik gaplarni gapiryaptilar. Voy bo'ldi, bemalol, gulingiz tayyor, hozir olib borib bermoqchi edik. Yo'q, man o'zim olib ketaman deyaptilar. Bo'ldi, keling dedik. Keldilar, shunaqa telefonni orqasida shunaqa anaqa muomala qilayotgan inson bu yerga kelib, shu do'konimizni ichidagi mijozlarni, tashqarida kutib turgan mijozlarni ko'pligini ko'rib, ayollarni ko'pligini ko'rib, o'zlari уже boshqacha bo'lib ketdilar. Kelib, uzr, bu yerda shunaqa sharoit bo'lishini, shuncha odam ko'p gul olishini bilmas ekanman, man onamga gul olyapman deb xursand bo'lib, mandaka u 5 millionga gul oladigan qayerda ekan, mani 5 millionlik gulimni hali olib kelib bermading deb to'polon qilib o'tiribman, noto'g'ri fikrlanma, uzr, sizlarga quvvat bersin, shuncha klientinglar bor ekan kutib turgan, sizlarga грубый gapirib yubordim deb kelib uzr so'rab ketdilar. Yo'qotishlar ko'p bo'ladi bizada, nimagaki, bular tirik hujayra bo'lgani uchun ozgina yo'llarda ko'proq bizada hozir, основной savdoda chet el gullari ko'p sotilayotgani uchun, O'zbekistondan tashqari boshqa davlatlardan keladi, Gollandiyadan keladi, Xitoy davlatlaridan keladi, Izraildan keladi, bir nechta davlatlardan gullar kirib keladi. Ular ko'proq samolyotda kelgani uchun davlatlardan davlatlarga o'tgan paytda, o'sha issiq davlatlarda yo'lda qolsa, ozgina soat reyslar o'zgarganini hisobiga, yo'lda issiq davlatlarda qolganini hisobiga bu gul salqin, muzdek salqin joyi xohlaydida. Hamma gul shunaqa. O'sha paytda bizada chet eldan kelgan gullarda ko'proq yo'qotishlar ko'p bo'ladi. Уже bizada ozgina yo'lda muammo hisobiga kelganda bizada уже u gul holati yaxshi bo'lmaydi. Shunda ko'p chet el gullarida yo'qotish ko'proq bo'ladi.